Hurmatli kadri baland uzbekilar. Barchangizni uyg'onish ko'klam bayrami Navroz bilan chin qalbdan tabriklayman. Dehqonlarga serhosil daraxtlar, fermerlarga suti tugamas sigirlar. Anhorlar suvga, xonadoningiz barakaga to'lsin. Men o'zbek xalqini juda ham qattiq hurmat qilaman. Chunki sizday bag'ri keng, mehmon do'st, ochiq ko'ngil, xushchaqchaq millat dunyoda yo'q. Sizday mart xalqni vaqtida kadriga yetmasdan juda katta xatolar qildik. Lekin endi hammasi o'zgaradi. Endi faqat siz bilan ishlaymiz. O'zingizni ehtiyot qiling, Bagri Daryo o'zbegim.